Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari, hurmatli obunachilar. Mana hozir Qashqadaryo viloyati Kasb tumanida drenaj kovlanyapti. Mana maxsus apparatlar bilan mavsumiy suv chiqarish drenaj. Mana glubinli nasos tashlanib 40 metr chuqurlikka suv chiqariladi. Mana turbalar tashlanadi. Qadirli do'stlar, bu mavsum apparat 220 tokga 3 faza tokga ishlaydi. Bu salarka bilan ishlamaydi mana shu turganlarda. Tok bilan ishlaydi bu. Videomuzga yoqqan bo'lsa like bosing, obuna bo'ling. Biz esa qiziqarli videolar chiqarishda davom etamiz.